oxirgi vaziyatlarda men bilasizlar, siz azizlarni, yoshlarimizni ayniqsa ko'p ogohlantirib keldim. Qo'liga qurol ko'targanlar Suriyaga jihod deb chaqirishdi, qo'rqitamasdan axboriy maydondan foydalanishdi. Ularni axboriy maydondan foydalanganini natijasida qancha odamlar ketdi Suriyaga. O'lib ketdi qanchasi. Oilalar yo'q bo'lib ketdi. Taqdirlar parokanda bo'lib ketdi. Oxir oqibat aylanib o'lguli kecha oldingi kuni Tramp chiqib aytayaptiki, Ahmad Sharini men olib kelib qo'ydim dedi. Ahmad Sharini biz qo'ydik, yaxshi bola bo'lyapti. Ahmad Shari chiqib aytmayapti, "Yo, sen nima qo'yasan meni? Senga qarshiman" demayapti. Nima bo'ldi? Trampga xizmat qilgan ekanmisizlar? Abu Saloh, Abdulaziz domla, Abul Valid Trampga xizmat qilgan ekanmisizlar? Xudodan qo'rqish yo'q sizlarda, bandadan uyalish yo'q. Yuzinglar ochilsa ham turibsizlar. Yaxshi, alhamdulillah, o'zbek xalqining ichidagi yoshlar bir qanchasi qutulib qoldi sizlarni. Hiyla nayranginglardan, sizlarni Trampga bo'lgan xizmatinglardan qutulib qoldi. Qancha bizni o'zbek zabon musulmon yigit qizlarimiz. Lekin qanchasini qurbon qo'ydinglar? Ularga kim javob beradi?